Barchaga salom, obunachilar. Sizlar bilan birga men Minecraft 777 kanali va Galem. Bugun sizlar bilan birga menta bloklarni taxmin qilib o'yinini o'ynaymiz. Va meni yangi skinimga baho beringlar va kanalga obuna bo'lishni, like bosishni unutmanglar. Yangi nega anchadan beri video chiqmadi desanglar, shular, короче, meni ham ishlarim bor, meni ham turinglar, endi bu yoqqa sal ko'proq videolar chiqishni boshlaydi. Unda videoga Go. Xo'p, Galem, sen tarafing qaysi biri? Xullas, Nima? Bu meniki, xullas. Hamma mana bunaqa bloklar bor bizada. Shular, короче, shu bloklardan biz bittasini tanlaymiz va keyin bularni hammasiga aytib, savollar berib, anaqa qilamiz. Tosh, qaychi, qog'oz o'ynaymiz, tezroq, kel. Bilmayman. E, hushtak chalma sen, hushtak chalma, muhimi hushtak chalma. Xullas. Qaychi. Xo'p, давай, tezroq. Qanisan? Anaman. Tosh, qaychi, To'xta, qog'oz. Tosh, qaychi, qog'oz. Tashla. Tashladim. Qaysi tashladim? Man ham qaychi tashladim. Jin ursin, нормальный roq narsa tashla. Zo'r. Tosh, qaychi, To'xta, chiqib olay. Qayerga tushding? Qaychi. Qog'oz. Qog'oz. Men qaychi tashladim. To'xta, sen men bo'ylading yana. Yo'q, o'ylamadim. Endi men endi birinchi bo'lib men senga savol beraman. Blokingni tanla. Manimcha, men birinchisiga nima blok tanlashni bilaman, obunachilar. Bu juda ham zo'r blok. Tezroq, tezroq. Blokingga aytuvdim. Aytma. Xullas, bor, o'zing tarafing nima qilasan men tarafimda? Xo'p, olsam olaman. Oppa, men o'zimni blokimni qo'yib oldim, obunachilar. Men esa o'zim. Nima blok tanlading sen? Nega senga aytishim kerak? Грязь. Bo'pti. Грязь? Xullas. Xullas-da, xullas. Ertadan savol edi. Xo'p, seni bloking yorug'lik taratadimi? Qanaqadir majbur qilsa bo'ladimi? Albatta. Xo'p, unda men barcha majbur qilib bo'lmaydiganlarini qilaman. Bu ketdi. Majbur qila olmaysan. Ha, majbur qilsa bo'ladimi? Yorug'lik taratadimi? Ha, xullas. Ha, majbur qilsa ham. Yorug'lik taratadi, xullas, xo'p. Xo'p, bu yorug'lik taratmaydi, bu yorug'lik taratmaydi, bu yorug'lik taratadi, bu yorug'lik taratmaydi, taratmaydi. Taratadi. Emas. Bu taratadi. Quruq hashara. Nima taratmaydi? Bu bular meni savolim juda ham zo'rki bo'ldi-ku. Bittada shuncha bloklarni yopib tashladim. Senga Ancha yorug'lik savol. taratadi. Sening bloging tez sinadimi? Meni blokim umuman tez sinmaydi. Bo'lmasa, men tez sinadiganlarni chiqaman. Mana tez sinadi. Bu menda faqat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 или 8 8 dona blok qilibdi. To'rt tez sinadi. Kim mana ochdi? Nimani? Yana nima tez? O, mana tez sinmaydi. To'rt tez sinmaydi, jung. Bo'la qol, odamni ezding-ku. Jung qani? Jung mana. Topdim jumi nima? Jung jung. Keyin mana tez sinadi. Obunachilar, bu anaqani tanlashdan oldin siz kanalga albatta obuna va like bosib keting. Meni maqsadim 300 ta obunachi. 500 ta demoqchi. 500 ta obunachi. Uni ham qilamiz, buni ham qilamiz. Давай. Unda videoga like obuna bo'lib tashlanglar. Давай. Yopib bo'ldingmi sen? Albatta. Bo'ldi, xullas. Короче. Nima deydi? Sening bloking qanaqa, butun blokmi? Albatta. Unda butun bo'lmagan hammasi ketadi. Masalan, bu butun emas, bu butun emas. Butun emas. Senda? Yo'q. Menda 1 2 3 4 ta qolibdi. Seni bloking yopib bormaymanmi? Yo'q. Unda mana shu yerdan qaytasi bitta bo'lishi kerak. Xo'p, xullas, sening, xo'p, sen savol ber menga. Sening bloging qonda uchraydimi? Qonda uchraydi. Qonda uchramaydigan. Unda sen yopib ola qol. Bu ham blok tanlab bo'ldi va blok, tfu, anaqa yopib bo'ldi, xullas. Sening Sening bloking uni qanaqadir tugma, redstone yoki shunga o'xshagan narsa bilan yoritsa bo'ladimi? O'ylashimcha, savolingni boshqatdan berib. Mana, masalan, u blokingni qanaqadir redstone yoki tugma bilan yoritsa bo'ladimi? Savol judayam a'lo. Biroz sal yarim jam bo'ladi. Bo'pti, men unda Qila qila oladi bo'lsa, buni bo'ladi. Qilib bo'lmaydi, bu o'zi yonadi. Xullas, men hozir 50 50 qilib yutib ketishim mumkin. Xo'p, sening bloking edi, o'shanday blok ediki, bu chiroqmidi? To'g'ri. Yes! Men birinchi raund g'olibiman. Ha. Seniki bo'lmasa nima bo'ladi? Oson, bu sening bloging. Anaqa. Manki seniki ham chiroqmidi? Yo'q, Chiroqmi? Meniki chiroq emas. Mana bu mening tarafim-ku. O'zing tarafingdagini o'zing topding. Meni blokim bedrock edi. Bedrock? Bedrock! Bedrock! Ha? Shunday aytib, u meni blokim tez sinmaydi. Nima sinmaydigan deb qo'yardim. Voy Yo'q. Agar men tez sinadiganda bir pas seni aldovchilik-ku. Qanaqa aldo? Masalan, seni bloking yoritadi deganimda 50 50 deding-ku. Bu ham g'irromlik ichga kiradi. 50 emas. Manimcha o'rtasida. Billa hozir biz anaqa qilib olaylik, ikkinchi raundda. Obunachilik, keyingi raund boshlandi. Bu safar sen birinchi bo'lib savol berasan. Yaxshi, to'xta, men blogimni qo'yib olay. To'xta, men ham, to'xta, men ham blokimni qo'yib olay. Men bo'ldi, qanaqa blok qo'yishimni bildim. Ja narsa ishni ko'paytiraman. Hop, mening keyingi blokim bo'ladi. Mana shu blok. Siqilib qarama. Qaramsanmi? Hop, birinchi bo'lib sen savol bera qol. Tezlash. Mening savolim shuki, sening bloging Netherda uchraydimi? Aha, albatta Netherda uchraydi meni blokim. Bu yerda Netherda uchraydigan bloklar ko'p. Masalan, mana bu или ruhmi? Bu men tarafim-ku, nima men tarafimga olib berasan? O'sha tarafga ham senga hamma shunaqa bloklar qo'yib berganman. Uchta dona blok bor axir Netherda uchraydigan bu yerda hozircha. Bo'pti, men seni savolimga bera qolay. Sening bloking qandaydir masalan quvvat chiqaradimi? Quvvat? Hı? Nima quvvat? Qanaqadir quvvat. Ko'pincha o'zi g'alati bo'ldi. Qanaqadir quvvat beradimi qanaqadir blokka? U qanaqa edi? Bu albatta yo'q. Sening bloking boshqa qanaqadir, to'xta, men boshqa savol beray, bu la'nat bo'ldi. Bunaqa bloklar kamda menda. Xullas, sening bloking end uchraydimi? Hech qachon uchramaydi. Uchagisi ham kelmaydi. O'stirsa uchraydi. Endami? Agar o'stirsa uchraydi, menimcha yo'q. Men sening blokingni topdim. Nima? Suyak blokmi? Ana shu deb bilmaysanmi? Shumi? Hozir sen tarafingni ochaylik. Mana shumi? Maniki? Seniki o'sha suyak. Qo'zi qorin! Qo'zi qorin! Topdim. Seniki pishtig'ismi? Shtrix? Yo'q, pishtig'ismi. Ha, to'ppa to'g'ri. Jin ursa, men yutqizib qo'ydim ikkinchi raund. Judayam oson blok edi-ku. Bo'pti, obunachilar. Bu raundni yutqizib qo'ydim. Bunda keyingi raundga tayyorgarlik. Obunachilar, biz tayyorgarlik ko'rib bo'ldik. Xullas, sening bloking qanaqadir moblar chaqiradimi? Moblar chaqiradi. Ya, bunda men moblar chaqirmaydi yana nima? Masalan, qo'ziqorinda moblar paydo bo'ladi. Sening bloging yog'ochdan yasaladi. Yog'ochdan, ha, albatta yasaladi. Men bu blogingni men topdim. O'tda ko'p-ku. Sandiq bor, verstak bor, yog'och o'zi bor, yog'och bor. Mayli, men ko'proq blogimni mana shu ikkalasidan biri. Yo sandiq, yo verstakmi? To'g'ri. Emas, yana bilmadim. Savol berib ko'r, bilasan. Hop, mening savolim: sening bloking qanaqadir konlarda uchraydimi? Konlarda. Konlarda ikki dunyo. Uchramaydimi? Nahotki uchramasa? Nima deding? Uchrab qolsa kerak dedingmi? Ha, yaxshi, unda men yopaman. Buni yopaman, uchramaydi. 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 Xullas, men senga savolim. Sen menga savol ber, xullas. Mening savolim shuki, sening blogingni ichiga narsa qo'yib bo'ladimi? Yo'q, berik bloki ichiga narsa qo'yib bo'lmaydi. Men sening blogingni topdim bo'lmasa. Nimaga berik bloki? Versak. Yo'q, qayerda topasan? Bo'pti, men ham serikiga topishim mumkin. Men balki kelik. Serik blokik spawnermidi? Yo'q. Ochib qaraymiz. Agar yolg'on gapirgan bo'lsak, qara. Men avtomatik ravishda yutib ketgan bo'laman. Hozir lekin kecha emas. Ali. Nima bu? Qo'l. Ha, sen bitta raundda ikkita blok ishlatding. G'irromchi. Voy, buni nimani qo'ydik? Men qaytardim blogimni. Xullas, shuning uchun biz yana bitta raund o'ynab yuboramiz. Xullas, короче, bor bloklarda. Blokingni almashtir. Nima? Agar men uchun No, bo'ldi. Biz oxirgi raundga tayyorlaylik. Oxirgi raund emas, u birinchi, lekin nima desam bo'larkan? Bu mana bu yaramas yolg'on gapirgani uchun menga bitta kichkinagacha raund. Obunachilar, keyingi raund boshladi. Xullas, savolingni ber tezroq. Mening savolim shuki, sening bloging 50 ga 50mi? Qanaqa ma'noda? 16 ga 16 bor, или 16 da kichkinasi bor. Bu 16 ga 16mi? Yo'q, 16 ga 16 emas. U juda ham kichkina blokcha. Kichkina? Judayam. Tomonlar kichkinada, u butun blok emas demoqchiman. Ha, butun blok emas bo'lsa, bu oson. Bu tarafini yopyapsan, yaramas, quvin. Hop, mening savolim shuki, sening bloki kod uchraydimi? Biladi. Bu kod uchramaydi, uchramaydi. Lekin judayam. Kamyob bo'lsa, Hatto sening to'xta, to'xta, boshqa savol bersa bo'ladimi? Boshqa savol. Mayli. Lekin mening blogim eng kam, judayam kam. Kamchilik to'ppa to'g'ri. Xullas, sening bloking bo'pti. Menga savol ber, tezroq, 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 tezroq. Mening savolim shuki, undan nimadir birlashtirsa bo'ladimi? To'xtabdi, boshqa savol ber, boshqa. Mening temirdan yasaladimi? Mana shu to'g'ri savol bo'ldi. Mening blokim temirdan yasaladi. Aniqmi? Appa to'g'ri. Bo'lmasa temirdan yasalmaydiganlar ko'p chiqishmi bo'ladi. Axir menimcha sen to'p bo'lgan bo'lsang kerak. Unaqa blok bu yerda ikkita dona. Воронка bilan anvil. 50 50 yutib ketsang bo'ladi. Tezroq, tezroq. Hozir men attim battim. Mening blok Attim battim. To'xta, to'xta, to'xta. Men ham seni blokingni bitta taxmin qilishim mumkin. Yo temir, yo olmos. Chunki Bo'lchasidan qolgan barabar. Ali buli bas. Bu anvil. To'ppa to'g'ri. Xo'p, bo'ldi. Menimcha sen yutgan bo'lsang, keyingi blokka meniki seniki bu seniki ruda bo'lsa temirmidi? Temir. Yo'q, olmos ekan bu. Kamyob dedim-ku. Ha, to'g'ri. Axir temirni ko'pchilik edi-ku. Xo'p, xullas, bo'pti. Men yutdim. To'g'ri. Hali ko'rishguncha. To'xta. Yo'q. Xayrlashaylik, чётко xayrlashaylik. Xo'p, obunachilar. Video yoq Like bosing. va meni yangi skinimga baho bering. Yoqqan bo'lsa, agar meni To'g'rimi? agar yoqqan bo'lsa, men sizlarga yoqqan bo'lsa, komment yozib ketinglar. Bu anaqani ikkinchi qismi chiqsinmi? Unda hammaga xayr va kanalga obuna va like bosishni unutmanglar. Unda hammaga Go.